kecha Navoiyda Qizilqum ko'rsatib berdi. Farg'onaning Meksikni olmayapti. Buni tan olib aytish kerak. Natija kelmayaptimi? Demak, qayerlardadir muammo bor. O'yin falsafasida, futbolchilarning tayyorgarligida, raqib imkoniyatlarini to'g'ri baholay olmayotgan bo'lishi mumkin murabbiylar shtabi. Lekin keyingi turlarda jamoa biroz o'zgardi. O'yin sifati oshdi. O'tgan turda Surxonga qarshi uchrashuvda qayd etilgan natija 0-1 mag'lubiyat tusiga aylanyapti. Mana shunday uslub Sishvich kelgandan keyin jamoani o'yinida qatqor 4-3-2-1 taktik sxemadan foydalanadi. Takrorlarni to'liq ochib beradi. Ha, Davron Ergashevning boshidan to'p maydon tashqarisiga chiqib ketyapti. Buning sababi ham bor bu yerda. Ba'zi o'yinlarda Zotbek kirib bordi. Yerlatib to'pni yetkazdi. Mana imkoniyat. Yaxshi joy tanlagandi, to'pni kutib oldi. O'sha kubokcha ham ikkinchi taymda metallik juda yaxshi taassurot qoldirgandi. Yaxshi futbol. Damir Timirov yuqoridan ko'tardi, darvozabon urib yubordi. Mana imkoniyat. G'ofurov zarba jarimadan uchasida. Yaxshi vaziyat yuzaga kelgandi. Ofsaydda qoldi. Toshqoziyevda ham kartochkalar bo'yicha muammo bor va penalti do'stlar. Murojaat etishini so'rayapti. Biz mana shu holatni yana bir marta ko'ramiz. Endi esa yaqinroq ko'ramiz. Nosko. Hozir menimcha ha, bu yerda bu penalti. Topga emas, oyoqqa tashlandi. Varni menimcha ko'rmasa kerak. Diyatna zarba yo'llandi, gol kiritildi. Hozir avvaliga siz penalti belgilangan holatni ko'rdingiz, ana endi ijroni kuzatishimiz mumkin. Mana bu yerda Sultonov o'zidan o'ng tarafga tashlandi, to'p esa chap tomoniga tepildi. Darvozabonni chap tarafiga yo'llandi va shu tarzda Timirov hisobni ochdi. Murabbiyni mana shu gol pas Hakimov, Shohrux Abdurahmonov va do'stlar penaltimi yoki qoni bo'lmadi. Mana bunisini de yaxshiroq sal bunisichi. Bilmadim do'stlar, bu Jasur Hakimovlar dueliga guvoh bo'lamiz. Zarba yo'llandi, to'p darvoza to'rdi. Endi to'p boshqa joyda. Bu yerda 6-chi raqamdagi Xudoy shukr Sattorov qoida buzgandi. Aynan penaltiga sabab bo'lgan futbolchi qoida buzgan o'yinchi Sattorov edi. Hakimov esa ijroni mukammal amalga oshirdi. Raqib jarimadan uchastkasiga tez-tez borib turadi. Hozir esa to'p maydon tashqarisiga chiqib ketgandi. Davomida Metallurgning keyingi yurishini kuzatamiz. Juda chiroyli pas. Hozir G'ofurbekovga ajoyib pas taqdim etilgan. O'zabon ba'zi uchrashuvlarda asosiy tarkibda ishtirok etdi. Bilmadim qanday muammo sabab yoki murabbiylarni rotatsiyasi bilan bog'liqmi u jarayon. Mana qarang. To'p oshirildi. Darvozabon zarba yo'llandi. To'pga qarab bordi Avazbek Olmasaliyev, lekin ko'rmay qoldi. Buni G'ofurov ichkariga va zarba yo'llandi. Top surdi futbol sifatida milliy terma jamoa darajasigacha ko'tarildi. Hozir masalan Zohid Abdullayevni aytishimiz mumkin, terma jamoaga chaqirilgan. Haqmidi yoki yo'q? Bilmadim. Bu vaziyat shu menimcha kartochka berilmaydi. Lekin ochiqchasiga to'xtatib qolyapti. Qo'l qadancha tartibli o'tkazyapti. Obradovich kirib bordi. Bitta o'yinchidan o'tdi, zarba berdi. Darvozabon qaytardi. To'pni nozikkina qabul qilib oldi, kirib bordi. Mana shu joyda yelka-yelka kurashda yengib chiqdi raqibni va zarba berdi. To'qnashuvlar Abdumannov ham borib, o'rtacha afisha. Mana bu qo'pollik uchun ko'raylikchi. Kimovga to'p uzatildi. Xudoy shukr Sattorov to'pni qaytardi. Abdumannov to'pni egalladi ostonada. Mana imkoniyat, zarba Labanov o'z o'rnida. Gurdi o'tib ketishga Abdumannov yerlatib yetkazib berdi. Endi esa yana bir zarba, kuchli shaydi ularni. Xavfli zarba yo'lladi. Hozir zarba juda kuchli bo'ldi, noaniq ketdi. 7-chi Akbar Ismatullayev, 8-chi Shohrux Abdurahmonov, 11-chi Igor Ivanovich, 15-chi Jasur Hakimov, 22-chi Usmonali Usmonaliyev, 33-chi To'xtasinovni ham jahli yomon.
Bunaqa e'tirozdan keyin qariga chiqib ketgan. Mana bu cross zo'r edi. Oo, hujumchini yonidan to'pni qaytarib yuborgan. Qarang. Mana bu darvozabonning o'yini. Va Metallurg vakillari buni albatta muvaffaqiyati. Hozir Ivanovich 1-1 vaziyatga kirib borayotgan paytida Labanov raqibni yiqitdi, hakam penalti belgiladi. Bu uchrashuvda penaltilar ketma-ketligi davom etadi. O'zi tepmoqchi penalti ishlagan Igor Ivanovich to'pni belgiga o'rnatyapti. U bilan hozir suhbat bo'lyapti. Biz ungacha vaziyatni ko'ramiz. Mana buning ustida yaqqolroq ko'rinadi. Hop, Ivanovich kirib bordi. O, top qayerda edi? Labanov oyog'idan. Bir qilinmasa 3-chi penaltili. 3-chi penalti bo'ladi. Xo'sh. Do'stlar, biz takror lahfani ko'rdik. Hozir endi mana bu kadrda ko'rib bo'lmaydi. Hakamga taqdim etilayotgan kadrdan. Boyagi vaziyat mana endi namoyish etiladi. Xo'sh. Bunisida endi yopiq. Labanov topni va raqib oyog'ini to'sib qoldi. Bunisichi. Mana bunisida topni o'tkazgandek tuyuldi. Penalti belgilasa kerak ekan. Yo'qmi? Yo'q. Bekor qilindi. Ha. Qadri do'stlar, bu yerda penalti yo'q deb baholandi. Tantash bilan suhbat to'g'ri To'xtasinovga qoldirildi. Yana bir marta ko'rsatib bering. Bu yerda sekinlashtirilgan kadrlar yordamida ko'rildi va hakam penalti yo'q deb ancha kuchli deb o'ylayman. Hozir esa Palich zarba berdi, ozgina qoldi. Mana ostonadan tepdi. Hakam pas berdi deb o'ylaganlar bo'lishi mumkin. To'g'risi biroz noto'g'ri joy tanladi To'xtasinov. Chalg'itib qo'ydi himoyachilarni. Jasurbek Yoqubov mana bu vaziyatda Palichni qo'lidan tortib qolgan edi. Zaxiradan tushdi Yoqubov. Ulgurmagandi. Bosh bilan yashirin zarba go'yo. Birinchi hakam qaradi, hujum uyushtirayotgan jamoaga ikon bermoqchi edi, lekin to'p qaytdi. Xullas, vaqt tugadi. Hakam final hushtagini chaldi. Bekoboddagi uchrashuvda 1-1 jangovar durang kuzatildi. Asosiysi, xatolar bor jamoalarda, lekin kurashdi ular. Oxirigacha kurashdi, jang qilishdi, yutish uchun o'ynadi, lekin ikkala jamoa ochkolarini bo'lib oldi. Durang bilan har ikkala tarafni tabriklasa bo'ladi. O'yin kartinasiga qaraydigan bo'lsak